aka farzandli bo'ldim. O'shanga kolyaska kerak bo'layotdi-da. Ye, tabriklaymiz aka. Shu ukammi? Do'konimizda kolyaska assortimenti juda ham ko'p. Yuring ko'rsataman. Bo'ldi, zo'r bo'lardi aka. Uylanmagani bu qattan farzandli bo'ladi. Aka bizda brendli va trendiga kolyaskalarning hamma assortimenti bor. Annex deysizmi, Kikabo deysizmi, hamma brendlardan bor. O'zi o'g'ilmi, qizmi aka? Bitta o'g'il, bitta qiz. Egizak bo'ldi aka. Bitta o'g'il, bitta qiz. Bizdan yaxshiroq uylanmagan ekanda bu ho'kiz. Kelgan yerish aka, kravat va shkoflardan ham olib keting. Eng sifatli va eng chiroyli mebellarni faqat Nisil Baby Shop'dan topasiz aka. Voy, rostdan ham zo'r ekan aka. Bu yoqqa o'g'lim yotqizsam, bu yoqqa qizim yotqizsam, o'rtaga o'zim ham tushib yotasam bo'lar ekanda. Buncha mazza, farzandli bo'lish-e? Voy marak. Otangni so'kyapsanmi sen? Ay yo, dada sizga emas. Mana bu o'g'lingiz bizlarga aytmasdan uylanmagan ekan. Ikkita farzandi ham bor ekan. Aka bizning do'konda farzandingiz uchun butilka deysizmi, parfyumeriya deysizmi, elektronika deysizmi, hamma narsani brendvilarini topsangiz bo'ladi. Farzandim uchun hamma narsani eng zo'ridan olib beraman. Mana shu bolam deb yashab yuribmiz o'zi aka. Ona, erga to'yizga kelin qilib yuradingiz. Bu uylanib bolali ham bo'lib ketdi-yu. Aka bizda Toshkent shahar bo'ylab dastlabki mutlaqo bepul, xohlagan joyingizga borib ustunovka qilib beramiz. O'zi lokatsiyalar ham zo'r ekan-ku. Shundoqqina archa ko'chada joylashgan ekan aka. Aka 1 minut. Sen bu yoqqa yurda. Aka, siz ham shu yerdamidingiz? Sen hali bizlarga aytmasdan uylanib bolali ham bo'lib oldingmi? Hech qanaqa uylanganim yo'q. Bolalik ham bo'lganim yo'q. Ha, mana shunaqa qilmasam uylantirmayapsizlar-ku. Bu uydoylik uni miyasiga beryapti-yu.